Assalomu alaykum azizlar. Bugungi ro'yimizda san'at bolasi ajoyib solingan 3 qavatli azizlar 200 kvadrat metr bo'lgan xonadonimizni ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Patkulish ekan, hurmatli do'stlar. 10-20 tushgan azizlar. Yana 10 metrlik yana yakka o'zi solingan xonadon azizlar. 90% pishgan karaj. Eng yuqorgi 3-qavatni azizlar 2 qanot xom karaj ekan. Bu xona hamma yeri azizlar pishgan karajdan ishlatilgan. Ko'rib turganingizdek, aldalar burchatga qilingan, lestnitsalar quyma chiroyli qilib chiqarganlar. Pirolar ham o'rnatilgan, avtomat darvozalar ham o'rnatilgan. Fasad qismi polni travitin qilganlar, azizlar. Shifertelar, ayfalar qilingan, panoramli aynalar ham o'rnatilgan, hurmatli vatandoshlar. Birinchidan garaj qismi va podvali splashni ochiq qilganlar, oyoqlari kafel bo'lgan, hurmatli vatandoshlar, devorlar shpakolkadan chiqib turibdi. Birinchi, ikkinchi qavatlar azizlar plita bilan bosilgan. O'ng tarafimizda yana ko'rib turganingizdek, azizlar, suv nasos qo'yganlar, davleniyati yaxshi bo'lishi uchun suv sho'chib qo'yganlar. Hammaji taq. Ham bu yerda teplый pol kollektorlar, oyoqlar teplый pol bo'lgan garaj qismi. Ham kolonna regellar bilan chiroyli qilib qurilish qilganlar. Yakka o'zi solingan azizlar. Polni podkulish bu yerda azizlar Zifre firmani настенный двухконтурный котелlar. Bu yerda sirkulyatsionni nasoslar ham o'rnatilgan. Bu yerda razvedkalardan azizlar, bu yerda stabilizatorlar ham hammaji taq holatida ajoyib ishini yakka o'zi solingan. Почти 100% desam ham 90% azizlar pishgan karaj ishlatilgan xonadonimiz azizlar. 3 qavat yana podvol ham yana kengina. Bu ham orqa ishira 2 mashina sig'adi, hurmatli do'stlar. Bu tarafning azizlar bilyard stol, tennis stol qo'yib, kechda kelib ishdan keyin dam olib, tennis, bilyard o'ynasangiz bo'ladigan bir mesta qilsangiz bo'ladigan zonalar ham mavjud azizlar. Bu yerning birinchi bog' qismi pastda bog'imizda kengina ziloniy zonalar, tapchan qo'ymagan mestalar bor, barbekyu zonalari chiroyli qilib taqlangan, naves qilingan, moykalar azizlar, paxsalardan buralar o'rnatilgan, paxsalar ustlari ham shipr qilingan azizlar. Bu yerda yozgi hojatxonasi ham bor. Paxsalar ham polni travitin qilganlar. Bu yerda yozgi hojatxonasi. Bu ham polni tayyor qilib taqlab qo'ydilar azizlar. Niyat qilganlar bo'lsa bir layklana bosib, podishka qilib turasizlar. Biz sizlar uchun hamisha xizmatdamiz. Hammaga shunday joylar nasib etki hurmatli do'stlar. Bundan yuqoriga qavatga chiqib kelsangiz bo'ladi. Tayyor xonadon. Bu yerda saylang, azizlar, elektrik avtomatlar ham qo'yilgan. Hurmatli do'stlar, burchatkalar qilingan. Tarnovdan keyin suvlar ham to'g'ri kanalizatsiyaga yetadigan azizlar. Lestnitsamiz kafel qilingan, azizlar, matfi kafellardan. Bu yerda termo eshiklar qo'yilgan, buralar o'rnatilgan, fasad qismi travitin bo'lgan, ajoyib sifatli qurilish qilganlar. Sizlar rim kolonnalari qo'yilgan fasad qismida azizlar. Bu yerga kirgandan dalan qismi bo'ladi. Uzinasi 6 metr, enini 470 razmerda tushgan keng dalan azizlar. Bu yerda to'g'rimizda TV zonasi, devorlar tachento qilingan, Yevrotamirdan chiqarganlar azizlar, ramkali qilib, chiroyli qilib taqlaganlar azizlar. Chap tarafimizda bu yerda rakovinalar o'rnatilgan, suv gap turibdi. Azizlar, hammaji taqilgan, sho'chlar ham qo'yilgan, lyustralar ham ajoyibundan o'rnatilgan, patolog qismi chiroyli qilib ishlov qilganlar azizlar. Galagellar o'rnatilib, podsetga ham tashalgan azizlar. Demak, joylari bor. Har bir xonamizda, hurmatli do'stlar. Bu yerda dalan qismidan bor. Tim chiroyli chiqqan, konditsioner uchun ham rozetkalari bor. Azizlar, perdalar osilgan, gilamlar döşalgan, oyoq tillari azizlar teplый pol, ko'rib turganingizdek, hech bir yerda azizlar registr yo'q. Chap tarafimizda birinchi zal qismi, ya'ni gostinniy xonasi, yarmi ishlab qo'yilgan, steklenli azizlar, zamoklar ham zo'rindan magnitli xili bo'ladi. Hurmatli do'stlar. Zalon ham girdik. Zalon enini 4 metr, uzinasini 7,5 metr tushgan azizlar. Ramkali qilib, chiroyli qilib, remont qilib, taxlab qo'ydilar, patkulichat azizlar. Joyimizda umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas. Yana yakka o'zi solingan afzallik taraflaridan. Enini 10 metr, 90% pishgan karaj azizlar. Eng yuqori 3-qavatning 2 qanoti bo'lgan xom karaj ishlatilgan ekan. Qon yeri hamma pishgan karaj. Lyustrasini e'tibor qiling, lyustralar ham ajoyib bundan qo'yilgan, podsetlar tashalgan azizlar. Buralar o'rnatilgan, devorlarda konditsioner uchun razvedka joylari bor berdim. Dimoxod joylari, tez o'zanasi ham chiroyli qilib azizlar akkuratni qilib taqlab qo'ydilar. Podsetkalar, daborlar qo'yilgan, nalishlari bor, koronalari, azizlar, kulchatirlar azizlar, yaxshisidan qo'yganlar. Oyoqlar teplый pol, azizlar, laminatlar yoyilgan, gilamlar döşalgan, chiroyli gilamlardan, ishlar ham qimmatbaho ishlardan. Xona soni ham ko'p, podvol ham keng, azizlar. Bu yerda sanuzel qismi bo'ladi. Sanuzelni ham ko'rsatib o'tamiz. Ishlar ham azizlar zo'rindan qo'yganlar. Sanuzel e'tibor qiling, akkuratni chiqqan. Oyoq tillari ham, devorlar ham kafel
patolog, plastik, vanna, unitaz, rakovina hammasi qo'yilgan. Bu yerda men suvlar gap turibdi. Sensorli zerkalovlar, bir de su shilkalari, kir mashina to'shichalari ham tashalgan tarafda. Bu yerda bir xonamiz bo'ladi endi. Xonamiz ham keng, 4 boyning. Oyoqlar to'pli pol kollektorlari bu yerda joylashgan. Shu yerdan ligrovka qilsangiz bo'ladi. Bu yerda devor oboy qilingan, mo'yshi oboylardan. Bu yerda bir spalni o'ynasangiz azizlar, bunda yana ikkinchi chetimda chiroyli qilib buralar yoqib qo'ysangiz bo'ladi. Konditsioner rozetkalari bor. Tezroq uchun antenna joyi rozetkalari qo'yilgan. Perdelar osilgan, dimoqot joylari hamma taq holatida. Lyustralar ham o'rnatilgan azizlar. Akkuratni, chiroyli joy. Shunday joylarni olib o'tirish hamma vatandoshlarimizga nasib. Ro'za aylasin azizlar. Joyimiz bitim chiroyli joylardan ekan. Birimiz yine oshxona qismi bo'ladi. Oshxonamizda kuxnya mebellari, potalka o'tilgan azizlar. Mikro'nli pechlar azizlar, duxovkalari, bedening gaz plitalari, moykalari, vichka, xalonik hamma taq. Tezor uchun ham mening azizlar antenna rozvetka joylari tashlab ketilgan. Patolog qismida galogenlar qo'yilgan. Patologlar chiroyli qilib ishlangan, azizlar gipsokardondan ham ovqatlanish uchun ham messalari bor, yetarlicha. Bu yerda ovqat pishirib, chiroyli qilib xantaxta ya bo'lmasa o'g'laklarni qo'yib, chiroyli qilib ovqatlangan messa taxlab bersangizlar bo'ladi ekan azizlar. Lyustradan ham bir neobishni chiroyli takrorlanmas lyustradan. Bunday lyustradan azizlar hech bir yerda ushatmasangiz kerak. Akkuratnisidan qo'yibdilar. Ishlar ham zo'rindan. Hurmatli vatandoshlar, litsenziyamiz ham quyma bo'ladi. Üstünden yağışlar bilan chiroyli qilib ishlov qilganlar. Yurtimiz yana buralar o'rnatilgan. Bundan tushib ko'rsatamiz. Azizlar. Podval qismi ham keng. Endi eng yuqorgi qavatına chiqamiz. Divollar attachento ramkali qilib, chiroyli qilib, akkurat chiqarganlar. 3-qavatdan chiqdik. Doğrumuzda sanuzeldan baş veremiz azizlar. Zamoklarına itibar qiling, magnetli qilib bo'ladi azizlar. Bir sanuzelini, krugoy kafel, ayak tillarim kafel, simisitillar, bedari sulla hamma taxini. Beden sensorli zerkalar qo'yilgan, patolog, plastik. Bu tarafimizda spalni 4x4lar bor. Oboy qilingan birimiz mo'yshi oboylardan, beresening to'pli pol kollektorlari, hamma to'pli pol. Aynalarni ham ko'rsatib o'tamiz. Aynalarni plastik ramlardan podogolnik qo'yilgan. Hech bir yerda registr yo'q. Azizlar, past qo'yib qo'ysangizlar, qishdan ko'ra xonalarimiz issiqqan bo'ladi. Patolog ham akkuratlik qilib ishlangan ekan azizlar. Buni to'g'risida azizlar, katta zal. Yeni 4 metr, uzunasi 7,5 metr tushgan. Oboylar ham ajoyib oboylar. Perdelar asilgan, gilamlar ham qimmatbaho gilamlardan, ipak gilamlardan azizlar. Patolog qismi azizlar, gipsokardondan akkuratlik qilib chiqaribdilar azizlar. Yurasini ham galogenlar qo'yilgan, lyustralar ham chiroyli, ajoyibundan o'rnatganlar. Dokument ishdan muammosi yo'q. Hurmatli vatandoshlar, birimizning yana bir zal qismi bo'ladi. Keng tushgan. Bundan balkon ham chiqsangiz bo'ladi. Balkon qismi ham boyning. Balkon ham ixchamligina. Katta lyustra, 3D oboylari bu tarafimizda tezor zonasida azizlar. Ishlar ham zo'rindan ishlar qo'yilgan. Kengina azizlar. Bu 470 enini uzunasi shu bir 7,5 metr arkayin chiqadi. Hurmatli vatandoshlar, patolog qismida podsvetkalar tashalgan, gipsokardondan ishlangan, galogenlar, lyustralar hamma taq holatida. Qisqasi azizlar, shunday joylarni niyat qilib, alamanda bo'lgan yaqinlarga videoni ulashib qo'yinglar. 2026-yilda azizlar Qur'on hayitidan birin girib, chiroyli qilib oila dairasida yashayman degan vatandoshlarimiz bo'lsa, bemalol murojaat qilasiz azizlar. Shunday joylarni olib o'tirish hamma ham nasib ro'za aylasin. Narxi 158 ming dollar, gelishadigan yeri bor. Azizlar, yakka o'zi solingan afzallik taraflardan enini 10 metr tushgan. Ona 20 azizlar, ona 14 ta qurilish qilganlar, 140 kvadrat metr qurilish bo'lgan. Minning qurilishi kamdan kam qurilish qiladi azizlar. Qon yer azizlar 60 kvadrat metri bog'da turibdi. Bog'lar ham chiroyli qilib barbekyu zonalari bilan taxlangan azizlar. Yozgi hojatxonasini ochadi. Hurmatli vatandoshlar, Arenterni aytib o'tgan bo'lsak, Arenteri Urganchda azizlar chakka parnik ko'chadan o'tgandan keyin Gullan yo'lida azizlar o'ng tarafimizda azizlar avtosaloni bor. Shunga yaqin yerda shuni
3 qavatlı xonadonimizni ko'rib danışib o'tdik. 90% pishgan karosh ekan azizlar. Birinchi, ikkinchi qavatlari plita eng yuqori og'och bilan bosilgan. Sifatli qurilish qilingan, kolonlar egillar bilan chiqqan xonadonimizni birgalikda ko'rib danışib o'tdik. Qiziqqan bo'lsa bemalol murojaat qilasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizni like bosib ko'rishingizdan chiqmasin. Hammaga sog'lik va omonlik tilaymiz azizlar. Keyingi videoda görüşünce deb qolamiz.